hacga borish masalasi dedi. Hacga borishda biroz yolg'on ishlatsa bo'ladimi demoqchi edim. Qaysi ma'nodaki? Masalan, hozir hacga borib kelganda noto'g'ri urf-odatlar yoki o'sha marosimlar ko'pligi tufayli hacga borib kelganda hacga borganini aytmaslik. Misol uchun, hacga masalan Toshkentdan borsa, bir kun oldin Toshkentga borib, dam olib yoki biroz aylanib keyin qaytib kelib, qayerdan kelding degan savolga, masalan, Toshkentga borib, dam olib keldik degan ma'noda javob bersa bo'ladimi yoki hajga nisbatan behurmat bo'ladimi? Xo'p, bunga o'xshagan narsalarda amalning ixlos bilan, ya'ni bajarilishini ta'minlash uchun bir narsani berkitish, boshqa tomonga burish joizligiga ko'p dalillar bor. Amalni, ya'ni ixlosga putur yetib qolishini oldini olish uchun hajga borganini aytmaslik afzal o'zi, agar ilojini qilsa. Hajga borib keldi, borib kelishligi kim uchun qilgan uni? Alloh uchun qilgan. Haj ibodati arablarning biznesi deb qo'yadi, ana sunnat inkorchilari. Arablarga uni nima aloqasi bor? Kabe-i Muazzama Arabistonda, Qur'on Arabistonga nozil bo'ldi, Makka-i Mukarramada, Madina-i Munavvarada nozil bo'ldi. Sahobalar o'sha yerda yashashdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha joydan chiqdilar. İbrahim aleyhissalatu vesselam o'sha joyga borib Ka'bani bino qildilar. Odam aleyhissalatu vesselam bilan Havva onamiz o'sha joyda ko'rishdilar Arafatda. Bular hammasi bizni inson tarixi o'laroq muqaddas tushunchalarimiz. Qur'oni Karimda Alloh taolo haj amalini buyurar ekan Valillahi alannasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila degan. Valillah degani Allah uchun xolis. Xolis faqat Alloh uchun. Alannas odamlarning zimmasida hajjul bayt, baytni haj qilish bor. Haj o'zi qasd degani. Baytullohni qasd qilib borishlik majburiyati bor. Mana shu ham farzga dalolat qiladi. Valillahi alannasi hajjul bayt. Alannas degani odamlarning zimmasiga yuklanadigan majburiyat. Hajjul bayt Allohning baytini haj qilishlik majburiyati bor. Kim uchun? Man istato'a ilayhi sabila. Yo'lga istitoati, qudrati yetgan odamga. Yo'lga qudrat nima? Zodirohla, yo'lni xatardan xoliligi, borib kelish imkoniyati borligi. Mana shu imkoniyatlar bir insonda jamlansa, u hajga borishligi vojib bo'ladi, farz bo'ladi. Bormasa gunohkor bo'ladi. Hajga borgandan qo'shniga, hajga borgandan ko'ra kambag'alga sarflayman desa, kambag'allikni tugatib bo'lmaydi-ki. Bir marta hajga borib kelishligi farz, keyingi imkoniyatlarda u borish shart emas endi. Keyingisida qism qo'shnisiga, keyingisida qism boshqa kambag'allarga. Lekin birinchi martasida bir insonning shunaqa yo'lga imkoniyati, puli, zodirohilasi, borib kelish imkoniyati tug'ildimi, borishi farz bo'ladi. Borib kelgandan keyin bizda hojaka deb yozdirib qo'yadi, hojaka deb chaqirishni majburlaydi. Ular hammasi amalga, ya'ni amalning ixlosiga putur yetkazish xavfi bor. Va siz ta'kidlayotgan masalada inson o'sha hajga borib kelganini bekitishligi nafaqat joiz, balki afzal amal bo'ladi. Afzal. Ba'zi Salaf ulamolarimizdan ixlos bobida ajoyib misollar keltirilgan. Ba'zi salaflarimiz aytadilar, bir kishi to'g'risida guvohlik berar ekan, bu ajoyib kitob bor. Siyaru a'lamun nubala degan. Siyar a'lamun nubala, ya'ni dono dono zotlarning siyarlari. Alom bu ya'ni taniqli mashhur allomalarni. O'shalarda keladi. Sahl Tustari bo'lsalar kerak. Adashmasam, yo boshqalari, xullas 20 yil atrofida roza tutgan, xotini bilmagan. Yonidagi xotiniga bildirmagan roza tutganligini. Ertalab ishga ketarkan, nonushtani ishda qilaman deb ovlar ekan nonushtani. Kechqurun kelib iftor qilar ekan, ujun qilyapman deb. Allohning zikri,
cennet yoki do'zax zikir qilinsa yig'lavorgan bazı salaf ulamolarimizga ko'zidan yosh chiqib yig'lavorsa qarashib atrofdagilar qarasa burnini tortib tortib shamollash yomon narsada shu burnimdan ko'zimdan suv chiqib ketyapti derkan. Bekitarkan yig'laganini. İmam Marg'unoniy Hidoya asarini yozgan. Adashmasam necha yilda? Yo 6 yilda yo 10 yilda yozib tugatgan. Yozib tugatgunga qadar roza tutgan, tutgan rozasini hech kimga bildirmagan. Hidoyani, ya'ni yozishdagi ixlosini qarang. Hidoya asari biroz qiyinroq va boshqa undan ko'ra kuchli deb e'tirof qilingan kitoblar chekada qolib ketaveradi, hamma hidoya o'qiydi. Nimaga? Yozgan zotni ixlosi bilan. Mana shu amallar riyoni oldini olish uchun qilinsa joiz. Bir sahobiy Jalil payg'ambar alayhisolatu vasallamning oldilariga kelib, "Ya Rasululloh, men bir amal qilib, o'shani Alloh qabul qilishini ham xohlayman va odamlar meni maqtashini ham xohlayman" dedi. Odamlar ham bu ishimni ma'qullashini xohlayman dedi. Shunda payg'ambar alayhissalotu vassalomga oyat nozil bo'ldi. Kahf surasining oxirgi oyatlari. Alloh taolo aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay annama ilahukum ilahu wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha." وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ اَحَدًا. Şu ayet-i kerimenin ahirada Allah-u Teala o şu sahabenin amelimini Allah hem kabul kılsın, adamla yem maktasın degen gepige cevap olarak nazıl kıyam. Kul aytin ey Muhammed Aleyhisselam, اِنَّمَا اَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ مِنْ حَمْسِزْلَرْ كَبِ بَشَرْمَنْ يُوحَا اِلَيْ مَنْجَ وَحِي قِلْنِ يَبْتِ حَلَاس. Sizlerden farkım vahiy bul yaptı menge. Vahiy nima? İnnemâ ilahukum ilahun vahid. Elbette sizni ilahingiz yolg'iz bo'lgan Allohdir. Faman kana yarju liqa'a rabbihi. Kim Rabbiga ro'baro kirish, Rabbiga yo'liqishlikdan umidi bo'lsa, ya'ni Rabbiga rahmat bilan Allohning unga nisbatan qabul qilishi bilan yo'liqmoqchi bo'lsa, nima qilsin? Fal ya'mal amalan soliha. Yaxshi amalni, solih amalni qilsin. Keyin nima qilsin? Wala yushrik bi ibadati robbihi ahada. O'sha qilgan yaxshi amalida, ibodatida hech kimni sherik qilmasin. Robbiga boshqa odamlarni sherik qilmasin. Alloh ham mendan rozi bo'lsin. Falonchi ham mendan rozi bo'lsin desa shirk deyapti Alloh taolo. Riyo. Demak, haj qildingizmi? Berkiting. Sizni hoji deb chaqirishlaridan xursand bo'lmang. Olib tashlang siz. Sizni hoji deb chaqirishlari ey namozxon, ey ro'zador deb chaqirishganga o'xshaydi. Ey sadaqachi, ey zakotchi desa qanaqa noan'anaviy g'alati chiqadi. Ey hoji deysam shunaqa g'alati chiqadi. Demak, bunga o'xshagan narsalarda qilgan yaxshiligingizni berkitishni hajga bordingmi desa yoki demasa ham aytmasligingizni zarari yo'q. Balki afzal amal hisoblanadi. Aqlmi? Rahmat ustoz kattakon. Onam borda, shu onamni hajga inshaalloh shu risolat turizmni olib borish niyatim bor. Allah hayırlı olsun. Allah selamet bulun. Allah kabul etsin. Sağ olun. Kızgı bulun mu? Allah razı olsun. Sağ olun. Bir kitap andım. Hemen gayet koydu izin. Malik onu gibi görüşmeydi. Sağ olun. Rahmet olsun. Selamet bulun.